Kamtarlik arab tilida tavozu' deyiladi. Dinimiz targ'ib qilgan go'zal fazilatlardandir. Mo'min musulmonlarga ziynat bo'lgan fazilatlardandir. Kamtarin odamni Alloh yaxshi ko'radi. Kamtarin odamni odamlar ham yaxshi ko'radi. Hamma yaxshi ko'radi. Uning ziddi bo'lgan mutakabbir odamni Alloh yomon ko'radi. Mutakabbir odamni odamlar ham yomon ko'radi. Kamtarlik din islom targ'ib qilgan go'zal fazilatlardandir. Musulmon banda hayotida ana shu fazilatlarni izlash bilan o'tadi. U fazilatlarga erishmoqlikning harakatida bo'ladi. Erisha olsa baxt, saodatdir.